Ha, men endi bunaqamanda, men ko'p sayohat qilolmayman, endi senga gapirish oson, o'tirib olib boy bo'lib gapiryapsan va hokazolar deb yashayveradi. Nega? Chunki o'zi yalqovlik qiladi hayotini tahlil qilishga, rostakam qarashga, muammosini real tahlil qilishdan qo'rqadi. Ana shu o'zini лучше jabrdiyda holatida yashab, pozitsiyasi shunaqa jabrdiyda, бечарашечка такой, men bechora onaman, men qiynalganman. И uy bekasi bo'lsangiz ham, siz shunaqa chiroyli hayotda yashayapsiz, siz farzand katta qilyapsiz, o'sha uydagilaringizga yordamingiz tegyapti. O'zini bechora hisoblaydigan, jabrdiyda pozitsiyasida yashaydigan odamga ming instrument bering, ming yo'lini ko'rsating, unga bu kerak emas. Ay, dunyoni ayblash eng oson ish-ku. Eng oson ish nima, bilasizmi? Dunyodagi eng oson ish birovni ayblash yoki vaziyatni ayblash. Lekin o'zida nima uchun shunday bo'lyapti, "Xo'p, shu holatda ekanman, qabul qilaman, nima qilsam buni to'g'irlay olaman?" demaydi. Yo'q, chunki ayblash doim oson.